2021-yildan boshlab o'quv markaz ochish uchun litsenziya olish bekor qilindi azizlar. Demak, o'quv markaz ochishni istagan yoshlar uchun bu juda ham zo'r imkoniyat. Shunday ekan, o'quv markaz ochishni istaganlarga o'zimning 1 oylik ustoz shogird loyihamda hamda 1 kunlik amaliy treningimni taklif qilaman. Bu loyihalarim haqida to'liq ma'lumotni va bu loyihalardan siz nimalar olishingiz mumkinligini 22 yanvar kuni onlayn BEPUL masterclassimda to'liq gapirib beraman. Bundan tashqari, kredit olib, o'quv markaz ochish joizmi degan savolga batafsil javob beraman azizlar. Barchalaringizni o'zimning BEPUL masterclassimda kutib qolaman. Masterclassga qatnashish uchun ro'yxatdan o'ting. Masterclassda ko'rishguncha.